Bozlar mana shu yerdan mayog'i qolib ketib qolibdi. Bu yog'ini ham endi to'liq обзор qilamiz. Uzra, xayolda chalg'ib qolasiz ekanda. Mana shu yerdan boshladik endi. Hakkalar. Va alaykum assalom. 2 million. Mono nar, mono moda ekan a. 2 million kami bor. Go'ra aka nar, qizil aka moda ekan. Telefon nomer. 97 635 77. Kelishtirib beramiz a qiziqadiganlarga. Qolib ketib qolibdi bu tomon parvozlar, mana oqlar. Ikkita nar, ikkita moda. Ikkita nar, ikkita moda. Ikkovi nar, ikkovi moda. Mo ikkovi moda, mo ikkovi nar ekan. Narxlari jupini narxi qanaqada? 1,5 million deyapti. Jupi. Undan ham Onaga 800 mingdan arzonlatib beramiz. Arzonlatib beramiz. Mana Andijon kaptarlar, parvozlar, qiziqadiganlar. Telefon nomeri. 97 983 06 96. Qiziqadiganlar mana yengil qilib beramiz deyapti. Qorazalar. Qancha aka? Qorazalar ikkovini 2 million dedi. Xo'p. Xullas, modaga 600 berishyapti. Moda nariga 700 berishyapti. Aka, sotib oling. Qiziqadiganga bering. 700 narga beryapti ekan, 600 moda berishyapti ekan. Aka, soting shu kaptarlarni. Yaxshi berishibdi. Agar mabodo qiziqadiganlar, telefon nomeri aka. 91lik 607 32 58. Gap yo'q aka. Berib oling agar qiziqadiganlarga. Bu hakkalar kimdan o'rtadi? Narx-navolar. Nari 800 mingdan, bu 600 ming, puli yengil. Juvona, mono narmi bu hakka? Ha, bu juvona qiziqqanlar arzonroq beramiz. Qiziqadigan narx qanaqa hakkalarni bo'ladigani? Mol 500 ga beramiz. 500 ming so'm, xo'p. Mol 800 ga beramiz. 800 ming so'm. Ikkovini 1 million, ha? Ha. Bo'ldi, gapi yo'q. Telefon nomeri yana bormi yo mashina? Mana shu qoralar bor. Mollar. Narx Milliondan buni. Bular 1 milliondan kam, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Gap yo'q. Telefon nomer. 90lik Xo'p, 210 24 25. gap yo'q. Bular Mendan bu. Narx Xonaga qo'shilmagan. Ha, eski urug'larni narx qanaqa aka? Narxlar 1 million. 1 milliondan kami bor. Ha, bor 800 deyapti. Buni 800 mingga berib yuboramiz. Hozirgi nomeri, telefon nomer. 91lik 607 32 58. Gap yo'q aka, bozoringlarni bersin. Bular kimdan? Ro'shan Ovod. Mana shu kaptar tuzukmisiz aka, rahmat, salomatmisiz aka? Mana shu kaptarni ko'zi Novodni ko'zi mana. Mana shuni Novodga pallasa bo'ladi. Narx qanaqa uka? 1 million kam. Kelishtirib berib yuborasan, ha, qiziqadiganlarga. Bu bozorni ham tanib oldi. Novvot Telefon qilishyapti, qilish kelmayapti. Olinglar, novvoti borlar, gapi yo'q, modaga parlanglar. Qoldi, Novodga solaman dedi. Aka, Maymanani narxi qanaqa? buniki 500 ming. 500 ming kami bor. Bular kimdan? Bu ham bizdan. Chinnilar. Narxi, narx navosi. Ikkovi 1 million kam. Ikkovi 1 million. Qiziqadiganlar oq chinni 1 million kami bor. Bular kimdan? Bular ham olib qo'ying, bu ham. Tasmanlar. Bular hammasi masharda. Tasma. Qancha narxi? 300 ming kam. 300 ming kami bor. Telefonni, telefonni. 97 309 42 50. Gap yo'q. Bular kimdan? Sizda hakkalar jup ekan. Bular bilan ko'ra jur, shu hakka jur. Narx navosi aka. 600 ming, narigilar 400 ming deyapti. 400 ming. Kami bor. Mana ozgina bor. Telefon nomer aka. 99 ming. 171 14. Kelishtirib berasiz. Bo'no juvona ikkovini bolasimi? Kishimish chiqyaptimi? Ko'kchami? Bular endi eski сиреневый chillardan-da, mana baldali go'ralardan. Hozirgilar bilmaydi bunaqa go'ralarni. Bular eski go'ralar, baldali go'ralar. Aka, salomat bo'ling. Bular kimdan ekan o'rtoqlar? Narx-navolar alaykum. Bular kimdan? Bular kimdan? Bular mendan aka, narmi uchalasi aka. Uchovi ham narmi? Narx-navosi uka. 300 mingdan kami bor. Uchyaptimi? Uchyapti. Necha soat uchyapti shu kaptarlar? 2 soatdan uchadi hozir. 2 soatdan uchyaptimi? Uchqur so'raganlarga mana uchiringlar. 300 ming so'mdan kami bor. Telefon nomeri uka. 97 232 44 11. Mana qiziqadiganlar, uchiraman deganlarga 300 ming so'm yana ham kamitib beraman deyapti. Bular bu kaptarlar. Mo'lar ham qoralar ekan, ha? Narmoda, narx navosi. 600 dollar уступка есть. Bular. Bola 1,5 milliondan kami. 1,5 million donasi. Ha, kami bor. Kami bor. Bu oqlar 450 dollar. 450 dollar, 450 долларов пара. Bolani 500 dollar. 500 долларов пара. Mana shular. Kami bor. Xo'p. Seni mahallangdan hali beri chiqib keta olmaymiz. Uzoqqa kirib oldim. Ha. Bular ikkovi moda ekan a? Bu moda, bitta moda, ikkita nar. Ha, moya ham narx chiqdimi? Juvona narx, narx navosi uka. Mana uni 300 dollar deyilyapti. 300 dollar kami bor. Bola 2 milliondan kami bor. 2 milliondan kami bor. Juvona. Gap yo'q. Bular Bu moda 500 dollar aka kami bor. 500 dollar kami bor. 600 dollar moda kalparlar. 600 dollardan 400 dollar kami bor aka juvona. 400 dollar kami bor. Mo oqmoda qancha? Bu moda 500 dollar deyapti, kami bor. 500. 500 dollar. Bular narxlar Moda 600 dollar kami bor. 600 dollar kami bor. O ikkovi 1000 dollar kami bor. Ikkovi 1000 kami bor. Gap yo'q. 1000 kami bor. Bularchi? Ular bu oshnamiz. Sen mahallangdan Mana shu mahalla bizniki aka. Bo'ldi. Gaz sveti bor. Telefon bor. 97 044 39 00. qiziqadiganlar aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q. Bu oqlar kimdan? Bu yerda nechta nar, nechta moda? Ikkita nar, ikkita moda bo'lishi kerak hozir aka. Dadam gaplarlar. Ikkita nar, ikkita moda. O'novlar nar ekan, nari chekadanglar. Mono moda ekan. Narx navosi uka. Eski urug'ni qatmalari. Tanlab olaveradi hozir aka. 3 milliondan kami bor. Ha, ozmoz o'tib beramiz. Eski urug'ni qatmalari lekin eski urug'lar. Ono kalla bor. Eskilardan dadalarini taniysiz. Kim? Ular dadalar. Qaysi kaptarlar bular? Men to'liq anaqasini bilmayman, aytyapman, dadam biladi. Dadangiz ismi nima? Kozim aka. Qayerda uy? Asaka. Asakadan, ha, Kozim akadan urug'lar, ha. Eski ono narda kallalar qolib ketibdi. Ash kaptarni olib qayta ishlasa bo'ladi. Kami bor, 3 milliondan kami bor. Telefon nomer. Hop, 91 602 00 20. Gap yo'q. Mana parvozlar hamma shu yerda. Maza bozor bo'lyapti. Hamma shu yerda. Ko'ringlar, maza bozor bo'lyapti. Bular kimdan ekan bu qizil toshlar? Bu qizil toshlar kimdan? Egasi yo'q. Bular kimdan ekan? Bularni oldingmi? Mallachil aka. Mallachil ekan. Bu go'ra hakka ekan, nari oq ekan a? Uchovi ham nar. Narx-navolar 500 ming. 500 mingdan. Hakka ham 500 ming, oq ham, mallachil ham 500. Bular ham sizlardan telefon nomer. 93 179 64. Qiziqadiganlarga kelishtirib beramiz a. Parvozlar mana shu tomon qolib ketgan ekan, mana обзор ni yana joyiga qo'yib qo'ydik. Mana yana kaptar keldi. Kaptar keldi. Kaptar keldi. Ketyapti. Ketyaptimi? Men keldi debman. Keldi deb yugurib ketdi. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Mana обзор ni yakuniga yetkazdik. Bu tomon qolib ketib qolgan ekan parvozlar, mana обзор qilib qo'ydik. Parvozlar salomat bo'linglar, charchamanglar. Sizlarga hamisha omad. Hamisha Alloh taoloning panohida bo'laylik. Kaptarlarni kuchaytiraylik. Kaptarlar omma ayniyapti. Bu bir tomondan kaptarlar tozalanib tepaga qarab ketyapti, bir tomondan manaqasiga ayniyapti. Kaptarni gabaritiga qaramanglar, razmeriga qaramanglar. Kaptarni tozaligiga o'ynaylik. Ko'zga, parga, jiyakka o'ynaylik. Ashunda standarti bo'ladi kaptarni, haqiqiy standart. Gabarit o'zi tiqilib ketdi. Hammada katta kaptar chiqib ketyapti. Bu bunaqa bilan kaptarlar orqaga ketib qoladi. To'g'ri yo'nalishda o'ynaylik. To'g'ri yo'nalishda o'ynasak, мировой reytingga chiqib ketamiz. Bo'lmasam kaptar kelajak avlodga tugatib qo'yamiz. Bu bizani kaptarlarimiz antikvar kaptarlar, parvozlar. Shuni qadriga yetaylik kaptarlarimiz. Bu razmer, polvon, malvonlarga ishi yo'q. Rahmat akalar. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Oldinglarmi kaptar? Hozirgi oqmodami? Olib qo'ydinglarmi? Qaytarib olib ketasizlarmi? Namangandan parvozlar. Hozir обзор qilgan kaptarni. Haligi buni sotgani olib ketuvdinglar, sotib olmaysizlar. Ha, mana shunaqa moda yo'q ekan atrofda qarasangiz. Ha, gap yo'q, salomat bo'linglar Qosimjon. Namanganga salom, omad hammaga, charchamanglar.